Assalomu alaykum. Malibu 2 Premier Turbo avtomobili sotiladi. 2020-yil ishlab chiqarilgan. 11000 km yurgan probegi, benzinda bir qo'l haydalgan, holati ideal holatda turibdi. Narxi 30000 dollar. Bu avtomobilning yangisi 369 million so'm avtosalonda sotilyapti. Xo'p, bu 30000 dollar aytilyapti narxi. Avtomobilda hiç qanaqa kraska, petnolari ham yo'q. Toza minilgan, shaharda minilgan faqat. Xo'p, Surxondaryo viloyatida bu mashina. Murojaat uchun telefon raqami 93lik kod bilan 768 0000. Shu raqamga bog'lanib qolgan barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin.